Assalomu alaykum, saroyimizda yashaydigan obunachilar, chorva ishqibozlar, qo'y ishqibozlar, akalar. Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida sovliq qo'ylarni udarlardan olib kelayotgan G'olibjon akam qo'y fermalaridamiz. Bugun hafta kuniga dushanba, 13 iyul 2026-yil. Sifati zo'r, narxi arzon sovliqlar kelgan. Oxirigacha ko'rib, bitta-bitta laykni bosib turing. Xudo xohlasa, hammasi kelishgan, sifati bor, katta-katta sovliq qo'zilar o'zi qo'chqorga tayyoridan, zo'ridan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. G'olibjon aka, charchamayapsiz? Keldingizmi? Masangiz yaxshimi? Alhamdulillah, tuzukmisiz? Alhamdulillah. Bugun obunachilaringiz bitta obunachingiz olib qo'yadigan 10 nechta bir partiya sovliqlar zo'ridan olib kelganmiz. Обзор qilavering, xudo xohlasa narxini ham bomba qilib beramiz. Gap yo'q. Bir partiya ozgina, sozgina qo'y qo'yib beramiz, akalar, lekin hammaga manfaatli bo'ladigan, narxi arzon bo'ladi. Birinchi partiyamizda hop son nechta ekan? Soni 10 nechta dona. 13 dona, hammasi sog'liq variantlaridan. 13 bosh. Hop, yosh oyligi? Yosh oyligi 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6-7 oylik atrofida, qo'chqorga tayyor. Lekin bahorgacha boqib turib, bahorda qo'shsangiz ham gigant bo'lib, haqiqiy bolani ham zo'r beradigan bo'lib, katta qo'y bo'ladi. Hozir ham qo'shsangiz bo'ladi, hozir ham qolishmaydi katta qo'ydan, katta qo'y bilan farq qilmaydi. Bo'y vazida, gavda vazida hamma yog'i kelishgan. 13 ta dedingizmi? 13 ta, ha. 13 bosh. 7 ishchiga. 7 ishiga bir hafta garantiya, 10 kun ham garantiyasi bor bizda u. Akalar, Sinolashaveradi. Qo'y 6 oyda 1 yashar bo'ladi, mana 1 yosh bo'lgan tayyor variantida. Oling, bitta qo'chqorga qo'shing tamashini, tug'dirib sotsangiz boru. Bitta tuqqan qo'y 6,5 million, 7 million so'm bo'lyapti, aka. Endi o'zingiz u yog'ini hisob kitob qilib ko'raverasiz. Hop, yosh oyligi 6-7 oylik, 7 ishiga bir hafta sinov bor, a? 10 kun. 10 kun sinov bor. Доставка lari? Доставка si O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beriladi. Nechta olishsa? Bitta olaman deyishsin, ishlarni bitirib, mana shu yetkazib beraman Qoraqalpoqqacha. Gap yo'q. Bitta olganga ham yetkazib berilaveradi. Hop. Bo'yvasi menimcha 65-70 bor, a? 65 70 atrofida. 70 плюс минус ga berar ekanmiz, a? Shunaqa. Nimaki 65 ham, 65 yo'q, 68 bor. Ko'rinib turibdi. 68 bor. Hop, 70 bor. 70 ustida ham bor. O'shaning uchun 70 плюс минус ga berilaveradi. Telefon qilsangiz, bo'ylarini birma-bir o'lchab ham berilaveradi. Kashtan variantlarida yaltirab turibdi hammasi, aka. Olib qo'ysangiz, qaytaraman. 6,5 million so'm, 7 million so'm. Bitta tug'dirib sotsangiz. Bo'g'oz qilib qo'ysangiz ham 6 million ustida bo'ladi. Bo'g'oz bo'lib qolganda ham. Qo'chqorni qo'shing, aka, tayyor narsa. Hozir qo'shib qo'ysangiz bo'ladigan variantida. Sumazdan kashtanlar zo'rini olgan, hisorini tozasi haqiqiy. Gap yo'q. 13 bosh bittada olib qo'ysangiz, Bular hali sal o'ziga et olgandan keyin borib juda katta qo'yib qoladi, xudo xohlasa. G'olibjon aka bularni bitta olib qo'ysa, chiroyli qilib dadil o'tib berasiz, a? Bir joyga olamiz deyishgan aka ukalarimizga zo'r qilib o'tib beramiz. Xotirjam aloqaga chiqish yo'q. Aka, muhimi bizga narxi, qo'yni sifati zo'r. Endi narxi ham zo'r bo'lsa, hammasini bittada olib qo'yishadi. Hamma yedisini, hamma yo'g'ini aytib bo'ldik. Qani? Narxi? Narximi? Bir joyga olamiz deyishsa, Ismoil, 4 milliondan доставка qilib beraman Yo'q, O'zbekiston yo'q, yo'q, aka. Uni Ismoil, yuzdagi Xursand soqolga bo'ling. yarasha ish qilingchi, aka. Yo'q, xursand bo'lishadi, rahmatini aytishadi. Yo'q, rahmat aytishadi, lekin 4 million qimmat. Ochiq oydin aytish kerak, qimmat. Bozor narxi bo'lib qolyapti, aka. Siz bozorda turganingiz yo'q. Shunaqa, bozor narxi bo'lyapti, bu yerda kattalari ham bor. 4,5, 47, 48 ga oladigani ham bor. Men bir joyga deganim uchun 4 milliondan bor baraka yetkazib beraman O'zbekiston. 4 million. Oz-moz qimmatlik qiladi, aka. Bozor narxi bo'lib qolyapti. Qimmat. Bozordan o'tishingiz kerak siz. Bozor narxida qo'yib qo'ymang. Bo'ldi, o'tib beramiz. Telefon Insof qilib bilan. o'tib beramiz. Yo'q, videoda o'tamiz, telefon qilishadi, yana o'tib berasiz. Bo'ldi. Insof bilan mana soqolga yarasha ish qiling aytyapman, aka. Yo'q, odamni hijolat qilib yubormang, unadi. Bo'pti, 39 dan berishadi, доставка Yo'q, qilib yo'q, beraman. Unadi, hijolat qilmang, voy, qo'y bitta ay ko'rsating qo'ylarni. Ko'rsatdim, aka, Sovliq dadil osmonda ekan, hammasi zo'r bo'lyapti ekan. narxi, ha. Sovliq narxi osmonda bo'lyapti. Men buni 39 dan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman. Men so'raymi? So'ragan narximda berasizmi? Past so'rab qo'yasiz-da. Past so'rab Bo'pti. qo'yasiz. 3 million 600. Iye, Ismoil, hazillashyapsizmi? 3 3 million 600 dan sizga. Barakasini Kecha bersin. tug'ilgan qo'zini ham bergan yo'q u. 3 million 600. 650 bo'pti. 39 dan 39 dan 650. xursand bo'laring, 39 dan xursand bo'ling. Aka, Obunachilaringizga meni gapimni olingchi, 3 million 700 dan ketdimi? 3 million O'ylanmang. 700. 3 million Alloh taolo barakasini bersin. Qo'lingizni uzib yo'q. Qiladi. Yo'q, unaqa qilmang. 3 million 700 dan kamlik qiladi. Yo'q, kamlik qilmaydi. Bo'pti, 38 dan qilib beraman sizga. 3 million 700 mingdan berasiz. Aka, nima dedingiz telefon qilib menga? Arzon qilib beraman dedingizmi? Ha, arzon qilib beraman. Arzon qo'yib beraman deganingiz uchun keldim. Bo'ldi, bir joyga bo'lsa yetkazib beraman. Barakasini bersin gap yo'q. 3 million 700 dan qaytish yo'q, lavz lavz. Lavz lavz bo'ldi. 3 million bir Gap joyga olamiz degan odamga 3 million 700 dan yetkazib beraman. 3 million 700 ming so'mdan bo'lib ketdi akalar. 13 dona bittada olib qo'ysangiz bori yana o'tib berishadi. Tanlab olishga nima deymiz? Tanlab olish 100 ming so'm плюс минус, unaqa bizda baland bo'lmaydi. 5 tani haydab olsa ham optim narxda ketadi, ha? Ha, shuni o'rtada bo'lib olishsa bo'ldi. Jon aka, Qo'chqordan so'rasa, Qo'chqordan ham tovuq beraverasizmi? Qo'chqordan serob, Ismoil. Bitta qo'chqorda oling aka, bundan kattarog'idan olingda qo'shib qo'ying. 13 tani tashlab qo'ying. Endi qaytarolmay yaxshigina ko'payadigan variantdan, ko'paysinlardan. Ko'pchilik sog'liq so'rayapti. Mana sizlarga 3 million 700 ming so'mdan оптом narxda. Tanlab olishga 3 million 800 dan, ha? Ha, Haydab olishga ham оптом narxda 3 million 700 dan. Lekin 13 tani bitta olib qo'ysa aka, dadil o'tib berasiz. Kelishamiz. Bo'ldi. Zo'r qilib beraman. Gap yo'q. O'zi siz past so'radingiz, siz obunachilaringizga zo'r qilib beraman inshaalloh. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqarasizlar. Bo'lmasa mana shu 13 dona ekan. Bo'lmasa videolarimizni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Asli soni serob, lekin akamizni ham, meni ham ozgina ishim ko'proq. Telefon qilsangiz qolganlarini ham ko'rsatishaveradi. Arashani desangiz arashanidan hammasidan bor. Soni serob. Bo'lmasa videolarimizni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz.